boricha yuqoriroq mablag'ga ko'tarishga harakat qilamiz. Xo'p, strategiyaga to'xtaladigan bo'lsak, do'stlar, 1600 bilan 2000 dan ko'proq yutuqqa erishishimiz kerak. Shunday hodisa bo'lgandan so'ng bonusni sotib olamiz. Bonusni sotib olganimizdan keyin, do'stlar, bu yo'g'i strategiyamizning natijasi boshlanib ketadi. Muhimi yaxshilab kuzatib tursangiz bo'ldi, do'stlar. Hozir mana 3200 chiqdi, yaxshi. 2000 dan ko'proq yutuq bo'ldi. Shuning uchun bonusni olamiz. Bo'ldi. Demak, do'stlar, 640 mingga mana ko'rib turibsiz, bonusni sotib olamiz. Bonus aktivlashdi. Hozircha normali gap yo'q. Xo'p, bu bonusni bilasiz, do'stlar, koeffitsiyentlarni juda ham zo'r beradi. Hozir yaxshi ketyapmiz. Muhimi, do'stlar, mana shu bonusni qachon sotib olishni bilish kerak. Xo'p, hozir kuzatamiz, yaxshi ketyapmiz. Forex normali gap yo'q, do'stlar. Hali hammasi oldinda, kuzatamiz. Hozircha yaxshi ketyapmiz. Gap yo'q. Rasodni chiqarib olishimiz kerak, keyin foydaga qarab ketamiz. Nice, nice, do'stlar. Zo'r. Gap yo'q. Anchagina cho'kchi bo'lib ketdi yo'g'i. Hozircha 9x, 13x. Gap yo'q. Zo'r, do'stlar. Gap yo'q. Yaxshi ketyapmiz. Hozircha 13, 15 koeffitsiyent. Gap bo'lishi mumkin emas, do'stlar. Zo'r, zo'r, zo'r. Demak, kuzatamiz. 15x, yaxshi. 17, 22. Sensatsional. Dahshat, do'stlar. Voy dahshat. Mutlaqo cho'kib ketdik, bo'ldi. Foydaga kirib, normalda yutuqqa kirib bo'ldi, do'stlar. Yaxshi, do'stlar, normalda bo'laveradi. Ko'rib turibsiz, ana endi yana bir marta xuddi shu usulda sinab ko'ramiz. Hop. O'sha 2000 dan ko'proq yutuq chiqishini kutamiz. Yo'q. Chiqqani yo'q hozircha. Gap yo'q, chiqdi. Chiqdi, do'stlar. 2240. Bo'ldi, ana endi bonusni sotib olamiz. Do'stlar, bu safargisida yanada plusga chiqishimiz kerak strategiyamiz bo'yicha. Qani kuzatamiz, o'yinni davomida ko'rib boramiz. Xo'p, hozircha yaxshi. 2x normali bo'laveradi. Muhimi mana shu hamma narsa, do'stlar, koeffitsiyentlarga bog'liq. Mana shu 6, 8 yaxshi. Koeffitsiyentlar ba'zida ozgina ozgina chiqib qolyapti. Mana shuni ham hisob qo'ygan holda o'yinni davomligini ko'ramiz. Hozir. O, yaxshi. Gap yo'q. Normal ketyapmiz. Koeffitsiyentlar chiqqan yo'q hozircha, lekin summa oshgani ancha yaxshi, lekin bitta koeffitsiyent chiqib bo'lsa, mana shu katta summani o'sha ana 8x, 10, 12. Mana, do'stlar, mana, do'stlar, zo'r. Sensatsional, ko'rdingiz. Qancha ko'p summamiz oshgan sari keyinroq koeffitsiyent chiqib qolganda shuncha bizga plusga ketadi. Mana shu tarafi ham cho'kdi, do'stlar. Koeffitsiyent chiqmayapti deb qayg'urishning o'zi kerak yo'q. Keyinroq koeffitsiyent albatta chiqadi. Demak, hozir kuzatamiz, yaxshi ketyapmiz. Umuman olganda balansni. Oh, 12, 14. Gap yo'q. Super. Balansimizni ko'rib turibsiz,
mutlaqo foydadamiz. Albatta bu strategiyani sizlarga ham tavsiya qilib qolamiz do'stlar. Asosiysi bonusni qachon va qaysi usulda sotib olishingiz. Gap yo'q. 18x super do'stlar. Xo'p, hozircha normal bo'ladi. Balans oshib mana